Yaqin daqiqalargacha hududimiz hayotida sodir bo'lgan muhim voqealar bilan sizni tanishtirib borish kasbiy faoliyatimizning asosiy mezonidir. Assalomu alaykum. Etovda yangiliklar informatsion dasturi. Tafsilotlar bilan studiyada Sohibjamol Madrimova. Xabaringiz bor, 2019-yil 22-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashlariga saylov bo'lib o'tdi. Markaziy saylov komissiyasi qaroriga ko'ra, bu saylovlarda 5 ta partiya nomzodlari orasidan Oliy Majlisi Qonunchilik palatasiga 125 deputat saylangan deb topildi. O'z navbatida 25 deputatlik o'rni uchun qayta ovoz berish haqida qaror qabul qilingan edi. Ellikqal'a tumanida ham qayta ovoz berish jarayonlari bo'lib o'tdi. 5-yanvar kuni Ellikqal'a tuman Qilchinoq ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 591 saylov uchastkasida xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashi deputatligiga takroriy ovoz berish jarayonlari bo'lib o'tdi. Ushbu saylov jarayoni saylov qonunchiligi talablari asosida o'tkazildi. Saylov jarayonlarida fuqarolarimizning faol ishtirokini ta'minlash maqsadida belgilangan tartibda har bir saylovchi xabardor qilingan. Takroriy ovoz berish jarayonlarida ham saylovchilar faol qatnashib, o'z fuqarolik burchlarini namoyon etdilar. Bu esa xalqimizning ertangi kunga, kelajakka befarq emasligidan dalolat beradi. Ushbu takroriy ovoz berish jarayoni ham kelgusida mamlakatimiz taraqqiyoti, jamiyatimizda demokratik tamoyillarning yanada mustahkamlanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bois mamlakatimiz taqdiriga, porloq kelajagimizga befarq qaramaydigan har bir yurtdoshimiz ushbu jarayonlarda faol qatnashib, eng munosib nomzodlar uchun ovoz berishi lozimligini bugun barcha fuqaro ongli ravishda anglab yetgan. Saylovchilarning yashirin tarzda ovoz berishlari uchun milliy qonunchilik hamda xalqaro andozalarga mos tarzda qulayliklar yaratilgan. Takroriy ovoz berish jarayoni ochiq, yuksak saviyada o'tayotgani, aholining ijtimoiy, siyosiy faolligi oshganligini alohida ta'kidlash mumkin. Saylovchilar oilaviy kelib, munosib nomzodlarga ovoz berishmoqda. Bir so'z bilan aytganda, ushbu jarayonlar mamlakatda amalga oshirilayotgan demokratik islohotlar istiqbol uchun belgilab olinadigan strategik taraqqiyotning dasturiy vazifalarini amalga oshirishda muhim ahamiyatga ega. Qutlug' qadamlar, yangi maqsadlar bilan kirib kelgan 2020-yilni Ellikqal'a tumani aholisi ham ko'tarinki kayfiyatda qarshi oldi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Assalomu alaykum, ETV telekanalining qadrdoni muxlislari. Mana bugun Ellikqal'a tumanining Bo'ston shahri markazida prezident archasi yasatilib, ayni damda bu yer odamlar bilan gavjum. Bu yerda bayram tantanasi ko'tarinki ruhda o'tayotganini odamlarning yuz ko'zidan ham sezishingiz mumkin. Zero yangi yil bizga o'z arg'umonlari va mujdalari bilan qadrli va suyuklidir. Azizlar, sanoqli daqiqalardan keyin kirib keladigan yangi yil bayrami hammangizga, hammamizga muborak bo'lsin. Yana shuni ham unutmangki, biz hamisha siz bilanmiz. Yangi yil bayram tadbiri ko'rib turganingizdek nihoyatda yuqori kayfiyatda bo'lib o'tmoqda. Havo sovuq bo'lishiga qaramasdan bayramona bezatilgan archa atrofida odam gavjum. Yangi yil bayrami tantanalari tuman aholisiga olam-olam quvonch ulashdi deyish mumkin. Hech ikkilanmay, bayram davomida yosh umidli xonandalarning kuy-qo'shiqlari bayram kayfiyatiga yanada kayfiyat qo'shdi. Bu yil kelgan yangi yil hamma O'zbekiston ahlini hammasini tabriklayman. Ular sizlarning ishlaringizda omadli rivoj tilayman. ETV telekanalini tomosha qilasizmi? Hova, kanalni ham vaqt ko'rib boraman. ETV ijodkorlarining ishlariga rivoj, omad, oilalariga baxt, salomatlik tilayman. Rahmat sizga ham, yangi yil omadli yil bo'lsin. Yurtdoshlarimiz kayfiyati har doimgidan da ko'tarinki. Nigohlarida quvonch, chehralarida mamnunlik ifodasi yaqqol sezilib turibdi. Ayniqsa bolajonlar shodligining chegarasi yo'q. Bag bag yog'ar ko'r, go'yo kekda ilib bor tamlar, oppoq yer, oppoq shoq nadalar, arg'inchoq mayli vaqti ko'p yoqsin, to'xtamasdan xo'p yoqsin, kelganda nabahor suv bo'ladi beg'uba. Dam olmoq dadalalar, keng vodiylar daralar, pasi zavqi atrofga qo'shiq bo'lib taralar, oppoq kishi, oppoq qish, ek qorlari yumshoq qish, chanakangi o'ynatgan
qunoq shegu naqish. Ayni paytda qishki ta'tilga chiqqan o'g'il-qizlarning bu pallani maroqli va mazmunli o'tkazishi uchun tashkil qilinayotgan bayram tadbirlari ularga cheksiz quvonch baxsh etmoqda. Etov telekanalni tomosha qilasizmi? Ha, albatta. Qaysi ko'rsatuvlarni muxlissiz? Yulduzli onlar ko'rsatuvini har doim sevib tomosha qilamiz. Etov telekanalidan yangi yilga qanday, yangi mavsumda qanaqa ko'rsatuvlar, qanday ijtimoiy dasturlar kutyapsiz? Etov kanalidan bolajonlarimiz uchun ko'rsatuvlar bo'lishini kutamiz. Bir so'z bilan aytganda, tumanda yangi yil o'zgacha ruhda kutib olindi. Yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Ellikqal'a tumanining bir qator ta'lim maskanlarida 1-sinf o'quvchilari o'zlarining savodxonlik bayramlarini nishonlashmoqda. ETV ijodiy jamoasi ham kichkintoylarning quvonchiga sherik bo'lishdi. Yosh avlodni har tomonlama yetuk, bilimli ajdodlarga munosib avlod qilib tarbiyalash nafaqat pedagoglarning, balki har birimizning burchimiz hisoblanadi. Bolajonlarga vatanga bo'lgan muhabbat, vatanni sevish, avaylab asrash, ota-onani e'zozlash, hurmat qilish maktabga qadam qo'yganning ilk kunlardan o'rgatiladi. Maktabga qadam qo'ygan har bir bolajonga ilm qasrining eshigi hisoblangan alifbek kitobi topshiriladi. Bolajonlarga pedagoglar tomonidan harflar, turli xil o'yinlar, she'rlar yordamida juda qiziqarli va tushunarli tarzda o'rgatiladi. 1-sinf o'quvchilari o'zlarining ilk savodini chiqarishda beminnat xizmat qiluvchi alifbek kitob bilan xayrlashib, ona tili va o'qish fanlari bilan tanishishni boshlaydilar. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 49-son maktabda ham alifbek savodxonlik bayrami bo'lib o'tdi. Savodxonlik bayramida o'qituvchilar tomonidan jajji o'quvchilarga kelgusi o'qishlarda omad va yutuqlar tilandi. O'quvchilar o'zlarining iste'dodlarini ifodali aytishgan she'rlarda to'liq namoyon qila olishdi. Bundan tashqari o'quvchilar tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishi bayramda qatnashayotgan mehmonlarga manzur bo'ldi deyish mumkin hech ikkilanmay. O'quvchilar sahna ko'rinishini mahorat ila ijro etganning o'zi yo'q, ularning san'atga ham qiziqishlari va iste'dodlari mavjudligidan dalolat beradi. Bolajonlar tomonidan ijro qilinayotgan kuy qo'shiqlar hamda sahna ko'rinishlarini ko'rib, ko'z quvonadi. Tadbir barcha tomoshabinlarga yuqori kayfiyat ulashdi. Shuningdek, bayramga bolajonlarning ota-onalari ham tashrif buyurdi. Ota-onalar farzandlarining savodxonlik bayramida ishtirok etar ekan, farzandlardan ko'proq hayajonga to'lgan bo'lsa, ajab emas. Farzandini kamolot sari tashlagan dastlabki qadamlari har bir ota-onani g'oyatda sevintiradi. Ayni damda sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Yaqin soatlarda yaxshi yangiliklar bilan yana ko'rishguncha omon bo'ling.